kutib oling katta sahnada ilk yakkaxon konsert bilan Zohirshoh Jo'rayev. Hamma xonandalarda birdek odat bor. Konsertga nom tanlashayotganda repertuardagi eng hit qo'shiqlar nomini ko'rib chiqishadi. Zohirshoh Jo'rayev bu mavzuda ko'p o'ylangani yo'q. Chunki o'tgan yilning eng ommalashgan qo'shig'i unga tegishli. Yaxshi ko'rib qoldimda. Muxlislar ham uni mana shu taronadan keyin yaxshi ko'rib qolishdi. Buni 2 kun davomidagi konsertdan ham bilib olsa bo'ladi. Qanday bo'lib o'tdi konsert? Bilmadim, bizni xudo xohlasa ko'nglimiz to'q. Sabab o'ylagan rejamizni amalga oshirdik. Bir dona bo'lsa ham g'oyani bera olgan bo'lsak, biz o'zimizdan rozi bo'lsak bo'ladi. Sabab ko'p g'oyalar bor bu konsertda va biz buni bera oldik deb o'ylayman hatto. Qo'shiqchi bitta zo'r qo'shiq qilsa, keyingisini tomoshabinlar undan ham yaxshi bo'lishini kutadi. Yoki bizda ham agar biron-bir rolimiz, kinodamiz, spektakldamiz zo'r bo'lsa, keyingisi qanaqa bo'lar ekan deb kutishadi, to'g'rimi Rustam aka? Bilasizmi, hozir biz teppa-teng hayajondamiz. Dilnoz ikkalamiz haqiqatan ham Zohirshohni muxlisimiz, umuman olganda Jo'rayevlar oilasini muxlisimiz. Zohirshohni bugun ilk konsert dasturi hayajonga boy. O'zini ham ko'rib turibmiz, o'zi ham hayajonda. Xonandaning muxlislari ijro qilingan 20 ta qo'shiqdan 3 tasini birgalikda kuylashdi. Qolgan hammasi esa premyera. Balki ular ham konsertdan keyin sevimli bo'lib qolar. Tayyorgarlik juda ham qisqa vaqt ichida ketdi. Sabab bir oy ichida 20 ga yaqin qo'shiq, raqs juda ham harakatlar, juda ham charchoqlar hali ham bor. Jo'rayevlar sulolasining konserti faqatgina sevgi va muhabbatdan iborat bo'lishi kerak emas. Tarbiyaviy mavzudagi qo'shiqlar ham kerak. Buni Zohirshoh yaxshi tushunadi. Shunday ekan u yig'layverma deb kuylab hammani yig'latdi. Baxtingni o'yla Bilamizki, Zohirshohning ilk ustozi uning otasi. Birinchi konsertda ustozlar mehmon emas, balki mezbon sifatida qatnashishadi. O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev takliflariga binoan o'sha mashhur shlyagerni ijro etdi. Bu yerda qo'shiq aytishimga otam, albatta otam sababchi. Lekin onamni mehnati ko'p bo'lsa, ko'pki kam emas. Onangga konsert uchun duetdosh tanlanayotganda xonandalar yo'nalish, ovoz jihatidan bir-biriga mos bo'lish kerak. Lekin hozirgi yangicha yondashuv natijasi ham yomon emas. Zohirshoh duetlar borasida ham ko'p nomzodlarni ko'rib chiqqan. Ular orasidan Munisa Rizayeva tanlab olindi. Kimdan chiqdi bu fikr va g'oya? Bu ikkovimizda ham bor edi. O'zi aslida Munisa yaqin do'stim, ikkovimiz yo'nalishimizni qanaqa bo'larkin qorishtirsak degan fikr bo'lardi va ajoyib bo'ldi. Zohirshoh Jo'rayevdan taklif qilingan va ideyasi Musaxon Nurmatov va o'zim bo'laman. Ideyasini biz yozganmiz. Shunaqa bo'lib qoldi. Juda qaysar qiz, lekin talabchan qiz. O'shaning uchun hurmat qilaman. Birinchi premyera qilamiz, undan keyin radioga beramiz, internet tarmoqlarida premyera qilamiz. Muxlislarimizga manzur kelsa, albatta klip olinadi, xudo xolasi.
Lekin bu hali hammasi emas. Tanlovda tojik estradasining mashhur vakilasi ham bor. Shabnam Surayyo konsertning uzoq kutilgan mehmonlaridan biri. 10 yil davomida har yili deyarli duet qilamiz dedik, bo'lmagan. Va nasib shu kuni ekanda endi Ahmad Zoirni qo'shiqlariga qildik. Hech kimga sir emas, chet eldan tashrif buyuradigan xonandalar, ijodkorlar qaysidir ma'noda shunchaki kelib ketishmaydi. Qancha sarfladingiz? Yo'q, Shamdan bilan do'stligimiz bor. Bizda do'stlik pulga sotilmaydi. Unaqa narsa yo'q biz oramizda. Konsertdan keyin ham yangiliklar ko'p. Endi 17 ta premyeradan eng yaxshisi tanlab olinadi va videoklip suratga olinadi. Muhimi, muxlislar oldidagi ilk imtihon yaxshi topshirildi. Qabulinglar. Rahmat.